Anupam Kırning. Om Jai Jagdish filmini taqdim etadi. Bosh rollarda Vahid Rahman, Anil Kapoor, Fardin Khan, Abhishek Bachchan, Mahima Chaudhary, Urmila Matondkar, Tara Sharma, Parmit Sethi va boshqalar. Tasvirchi Joni Lal. इस घर में देखा है हमने क्या क्या सपना जैसे पूजा का मंदिर से जैसे पूजा का मंदिर से जैसे किरणों का अंबर से ऐसा अपना नाता हम सिनेमा मुअल्लिफ राहुल नंदा हम तेरे आसरे Atlanta şehri Jagdish Hare Bhakt jano ke sangat Das jano ke sangat Basakor Anumali Om Jai Jagdish Hare Prodüser Vashub Hagnani Jai Bulaqo Ha ha hozir. Apni maryada hai. Salom. Salom. Rejissor Anupam Kher. Qalaysan? Rahmat, yaxshi. Ibodat qilib bo'ldingmi? Ha. Doim bir xil paytda ibodat qilasan, ha? Ha. Chunki oyimlar xuddi shu paytda ibodat qiladilar. Nima? Qaniki faqat shu paytdagina oyim bilan ruhan birga bo'la olaman. Sen baribir tushunmaysan. Nima? Voh, Mercedes-ku. Mana shu markasi zo'r chiqqandi. Lekin 240-chini ko'rinishi chiroyliroq edi. Men qara, mashinadan boshqa yana biron narsaga qiziqasanmi? Yo'q. Sen hayotingni musiqasiz tasavvur qila olmaganingdek, men mashinasiz yashay olmayman. Bilasanmi, yangi mashina dizaynini ishlab chiqish, yangi musiqa yozishdek gap. Brian, kech qolyapmiz, bo'la qol. Mayli qizlar. Mashinaning quvvati W16 formulasiga ko'ra 700 ot kuchiga ega bo'lishi kerak. Motorning ishlash shovqini men taklif qilgan sxemaga ko'ra yanada kuchaytiriladi. O'shanday ovozsiz bu model hech narsa emas. Rahmat. Tasavvuring chakkimas joy. Bu g'oyangni amalga oshirishing uchun sen avval mashinani paydo bo'lish tarixi bilan tanishishing kerak. Dastlabki avtomobil 19-asrda paydo Ey Xudoyim, oyijonimning umrini ziyoda qil. Jagdish va o'm akamlarni o'z panohingda asra. Soat 9:30 da ishxonada bo'lishim kerak. 10:30 da kasseta tarqatuvchilar bilan uchrashuv. 11 da Rahmon bilan uchrashuv.
Soat 2'de yangi albomni yozish. Shu daftaringga yana bir gapni yozib qo'y. Uylanadigan qiz topish. Oyjon, har bir ishning o'z vaqt soati bo'ladi. Xudo xohlagan ish siz xohlamasangiz ham bo'laveradi. Xudo ham harakat qilganga beradi. Men kechagi gazetaga e'lon berdirdim. Telefonimizni ham berdim. Yo'q. Birinchi qo'ng'iroq. Lekin men hali tayyor emasman, oyjon. Alo? Ha? Ha? Men Saraswati Batraman. Ha? Uchta qiz? Oho, kompyuterga o'qiganding? Muchlikka ham o'qiganmi? G'aroyib. Qorachadan kelgan? Juda yaxshi. Novchami? Novcha. Juda yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Ha, Juhu dengiz qirg'og'idagi gulmohar villasi bu nima deganingiz? Qanaqasiga eski saroy? Dang'ilama u. Yaxshi, keyinroq gaplashamiz. Nimaga bu mashinani minmaysan? Minaman albatta, minaman oyijon. Qachon? Vaqt kelganda, oyijon. Xayr. Asha xonim qo'llasam. Assalom sen. Qalaysan, Ramprasad? Sen har kuni menga shu savolni berasiz. Men esa yolg'on javob beraman. Yolg'on javob? Ya'ni yaxshiman debdi-da? Demak sen yaxshi emassan. Sen qanaqasiga yaxshi bo'lishi mumkin? Bu yerga men qo'shiqchi bo'lish maqsadida kelgandim. Lekin haligacha liftor bo'lib ishlayapman. Qachon meni studiyaga chaqirarkansiz deb yuribman sen. Juda yaxshi qo'shiq ayta olaman. Sen aytib beraymi? Hozir emas, hozir emas. Xo'p, deng yuqoriga chiqib turmichi ayta qolay. Bu klassik qo'shiqdir. Uni repga aylantirganman. Bir eshiting? Xayrli tong sizga. Yaxshi, yaxshi. Keyin gaplashamiz. Aytyapman-ku, urinib ko'raman. Tushunsang-chi, og'ayni. Mayli, keyin gaplashamiz, xo'pmi? O'm sohib, men bechorani ustidan politsiyaga shikoyat qilibsiz, a? Nimaga? Chunki sen iymonsiz odam ekansan. Biz shuncha mehnat qilib, kaseta chiqaramiz u. Sen o'g'irlikchi ulardan nusxa ko'chirib, bozorda sotar ekansan. Buni nimasi yomon? Bu meni tirikchiligimda, o'm sohib. Bu qalbaki kasetalarni sotib, 4 chaqa topsam, uning 2 chaqasi sizga ham tegishi mumkin-ku. Sizga baribir emasmi? Daromadingizga sal bo'lsa ham baraka kirardi. Bu yerga qaytib qadamingni bosma. Tinchlaning, o'm sohib, tinchlaning. Yo'qol. Agar kerak bo'lib qolsam, yo'qlatarsiz. Men siz o'ylaganchalik imonsiz emasman. Senga bu yerdan yo'qol dedim. Yoqdimi shekhar sohib? Yomon emas. Bilib qo'ying, bu keke mix. Salom shekhar. Salom. Om. Keke mix klassik qo'shiqlar asosida yangirib yaratibdi. Eshitib ko'r. Yaxshi, Om Batra. Keke mix siz uchun kuylaydi. Bu qo'shiq bo'lmaydi. Shekar, bularga boshqa ish bering. Gapini qarang, bu qo'shiq bo'lmasmish. Qo'shig'imizni nimasi yoqmadi? Qo'shig'ingizni yoqadigan joyini o'zi yo'q. Aslida shunday ajoyib klassik qo'shiqni siz rep qilgan. Rep. Men ko'p qo'shiqlarni rep qilganman. Hammasi ommalashib ketgan. Bundan ko'ra liftyorimizdan yaxshiroq qo'shiq aytadi. He is mad. Totally mad. Sir, Ramprasad. Sir. Ramprasad. Ha, sir. Hayoting davomidagi orzuingga yetdim deyaver. Agar hozir yaxshilab kuylasang, umringni oxirigacha kuylab o'tasan.
Ser. Ser. Nick Sekar. Siz Ketmix'ni haqorat qildingiz. Siz meni tan olmagan bilan muxlislarim to'lib yotdi. Baribir men zo'rman, bilib qo'ying. Ovoz yozish kompaniyalarining hech birida marketing bo'yicha senchalik iqtidorli odam bo'lmasa kerak. Xayrli tong. Ramprasadni qo'shiq olamida mashhur qilamiz. Ramprasad betakror. Buni hammasiga do'stim, boylik tufayli erishdim. Boylik tufayli emas, qobiliyating tufayli. Bilaman, bilaman seni falsafangni. Mening falsafam shu. Mehr muhabbat qudrati boylikdan yuqori turadi. O'm, muhabbat bilan boylik ortirib bo'lmaydi. Lekin boyliging bo'lsa, muhabbatga erishish mumkin. Shuning uchun ekanda, men oilam bilan birgaman, sen esa yolg'izsan. Men bilan sen borsan-ku. Mehrim tufayli. Boy bo'lganing uchun emas. Hisob bir nol, sen g'olibsan. Rahmat. Yaxshi, joy qalay. Joyma. Amerikadan injenerlik diplomini olib qaytsa, biror ishga joylashar. Janob Ramani, chek daftarini olib kiring. Biz bolalikdan do'stmiz. Jayning o'qishi uchun pul so'rashga hech xijolat bo'lma. U meni ham ukam. Chek. Rahmat, janob Ramani. Imzo cheking. Ha. Rahmat, rahmat. Mana jay uchun 1 millionga chek. Bu pullarni topganingda qaytararsan. Come on. Oliver. Rahmat. Rahmat shukr. Osmonda Xudo bo'lsa, yerda sen borsan shukr. Jagdish qani? Jagdish. Yaxshi. Ko'rasan, nasib qilsa, u hali jaydan ham katta odam bo'lib ketadi. Juda abjir. Shunday tinib tinchimaski, hatto vaqtdan ham oldinroqda yurmoqchi bo'ladi.
ertaga direktor janoblariga natijalarni ko'rsatganimda haqiqiy qaysi yo qalbaki qaysi hammasi ma'lum bo'ladi. Keyin gaplashamiz. Tushunarlimi? Uzr sir. Aytganday. Uzr. Semestr davomida darsga necha marta kelganlaringni bilasanlarmi? Afarin, qanday zo'r ko'rsatkich-a? Ertaga ertalab soat 9 da qanna sohibni kabinetiga kelasanlar, haqiqiysi ham, qalbaksi ham ma'lum bo'ladi. Sir, ventilyator. Aytganday. Nimaga sen ular bilan yurasan? Yurma. Xo'p, sir. Xayr. Xo'sh. Jack, men rasvo bo'laman. Dadam o'ldiradilar. Nega? İltimos, biror yo'lini topgan qutqarmasa. Xo'p, qo'ygin. İltimos. Jack, iltimos. Xo'p, qo'ygin, iltimos. Bo'pti, ertaga ko'ramiz. Bo'ldimi? Yaxshimi? Rahmat, Jack. Ketdik. Qayoqqa ketyapsizlar? Darsga. Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Natijalar nusxasi, sir. Viki 89 ball. Atul 86 ball. Shanu 90 ball. Nishchit 88 ball. Sir. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Bu kompyuterning xatosi bo'lsa kerak. Nusxani olgansizmi yo menmi? Men, lekin ser. Lekin tekshirib ko'ring. Qani bir ko'raychi. Sizlar esa darsga boringlar. Xo'p, ser. Rahmat, ser. Ser, haliga. Jack. Jack, nima bo'lganini bildingmi? Jack, meniki 90 ball bo'lib ketibdimi? Meniki 89 bo'libdi. Oyel, zo'r bo'libdi, Jack. Yashavor do'stim. Yaxshi, borib internet kafedagilarga 150 rupiya berib kelinglar. Gap yo'q, Jack. Oyijon, ovqatlanishga pul bering. 5 kun oldim beruvdim, ku. Tazim qil. Tazim qilaman. Mana ushla. Nara tur. Bo'pti, bo'pti. Ushla 50 rupiya. Rahmat oyijon. Mana. To'xta tur. Ha? Bu tanga yoningda yursin. 1 rupiyami? Bu tanga nima qilaman oyi? Bu tanga o'g'lim dadayning birinchi ehson puli edi. Yoningda doimo pul bo'lavermaydi. Uchontagingda yursa baraka olib keladi. Baraka keltiruvchi tangada. Rahmat oyijon. Xayr. Baraka. Sizni yaxshi ko'raman. Keldim, keldim, keldim. Salom joy aka, qalaysiz? Senga xayrli kecha, o'zingga xayrli tong. Xayrli tong. Akam qalay? Oyim yaxshimilar? Oyijonim xatimni eshitish uchun ostonada turgan bo'lsalar kerak. Xuddi shunday. Yana nima debdi? Tezroq o'qi davomini. Amerika juda zo'r mamlakat. Bu yerdagi odamlar juda ham mehnatkash. Oldilariga qo'ygan maqsadlariga erishishlari uchun hamma imkoniyatlar bor. Bu yerda hamma narsa yetarli, ammo oyijonim mehri, pishirgan taomlar yo'q. Oyijonimga aytib qo'y, ular pishirgan taomlarning mazasi og'zimdan hech qachon ketmasa kerak. Jagdish, qaragincha. Oyijonim ko'zlarida yoshmi? Bildirmay artayotgan bo'lsalar kerak. Akam ishdan kelib, kiyimlarini almashtirib chiqqan bo'lsalar kerak. Ularga mendan salom ayting. Nima gap oyijon? Omaka. Jay akamdan salom. Salomat bo'lsin. Qaliga yetar Jagdish, ortiq yozolmayman. Yozsam yig'laveraman. O'zingni ehtiyot qil. Hammaga salomimni yetkaz. Joy. Xayr. Jagdish, unga yozib yubor. Ertaga indin pul jo'nataman. Xo'p. Oyi, xayrli tong. Kayfiyatni ko'taramiz.
Jay yana nimalarni yozibdi? Men xatni o'qib berdim oyijon, hech qanaqa muammo yo'q. Hammasi joyida ekan. Sizni esingizdan chiqib qolyapti. Omakam, kelin, to'y. Ha. Yuring. Maslahatli ish bor, o'g'lim. Nima deysan? Nima ekan oyijon? Sendan bemaslahat qiz topib qo'ydim. Nima? Aka, yo'q demay. Ertaga klubda uchrashasizlar. Borasanmi? Xo'p, deng aka. Tinch qo'yishmaydi. Diqqat! E'tiboringizni qarating. Marhamat, qarshingizda Om aka. Qoyil. Ajoyib. Zo'r. Jagdish. Jagdish, nima qilyapsan? Qanday yarashibdi ya? Gap yo'q. Tashla. Tashla, qo'lni tashla. Qizil rang sizga yarashar ekan. Iloyo kostim. Nima qilyapsiz, oyijon? Ko'rinishingiz chakki emas. Qani yuring, bosh kemang. Bosh kemang, o'n bas. Albatta rozi bo'ladi. Omadingiz bersin. Juda ajoyib ko'ylak kiyib olibsiz. Kim kinolardagi qahramonlarga o'xshaysiz. Endi bundan ham zo'r bo'ldi. O'zimga qolsa kostyum kiymoqchi edim. Kichkina ukamchi Jagdish shu ko'ylakni kiydirib yubordi. Juda zo'r. Biz o'zi uchta aka ukamiz. Bitta ukam Jay hozir Amerikada o'qiyapti, avtomobil injenerligiga. Uncha zo'r. Demak, uchtasizlar. Om, Jay, Jagdish. Bu ajoyib. Suratimiz. Bolaligimizdagi. Siz biror marta birinchi ko'rishdayoq sevib qolganmisiz? Ha, oilamizni sevaman. Zo'r. Musiqani o'chiring. Bugun men o'zimga umr yo'ldosh tanladim. Ularning ismi Om. Nima qilyapsiz, Shanti? Ular kuylash orzusidagi yoshlarni kashf qiladilar. Men ham qalbimdagi gaplarni qo'shiq orqali izhor qilishga ahd qildim. Faqat seni sevaman. Sevaman seni. Ovozda na shira bor, na joziba. Ana endi hammani oldida o'n menga sevgi izhor qilishlarini xohlayman. Qani? Men sizni sevaman. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Shuni aytsam, qutulamanmi? Sizni sevaman. Men Aishaman, yana Shanti. Yashirin kamera ko'rsatuvdasiz. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Xuddi echkidek. Rahmat. Nahotki oyim meni shu qizga uylantirmoqchilar. Ko'rsatuvimiz juda chiroyli. Sodda odamni birinchi marta ko'rishim. Sohib, xafa bo'lmang. Festivalimizning final qismini ochiq deb e'lon qilaman. Dehli, Bangalor va boshqa shaharlardan tashrif buyurgan talabalarni muborakbod etamiz. Zo'rlarning eng zo'ri festivalimizning finaliga ikki guruh yetib keldi. Bangalor shahrining qizlar guruhi va kollejimizning o'g'il bolalar guruhi. So'nggi musobaqa mavzusi ishonasizmi, yo'qmi? Qo'y! Thank you.
chaati tujhse karunga ban ke rahunga tera sanam tu jo mujhse kahegi main wo karunga teri kasam Keçirasiz. Pujani tanimaysiz mı? Bangalore'dan. Bu ana avtobus emas mikin? Narga avtobusda? Ha. Rahmat. Toxtang, toxtang. Bir daqiqa. Obbo. Hey chori chori, chori chori. Salom. Avtobusim ketib qoldi. Qo'yavering. Bangalorga yetmasdan unga yetib olasiz. Rahmat.
avtobusda nega qolib ketganimni o'zim ham bilmayman. Simple. Shunchaki siz meni yoqtirasiz. Men sizga yoqib qolganman. Ha, bilaman. Ashulingizda aytdingiz-ku, ishqim o'tida yonar, kollejdagi qizlar ham deb. Har safar festivalda kamida 15ta sevgi qissasi paydo bo'lar ekan, 15ta. Ha. Festival tugashi bilan qissalar ham tugaydi. Har doim emas. Niyat qiling. Nima niyat qildingiz? Men sizga ayta olmayman. İltimos. Yaxshi. Men festival tugasa ham, ba'zi sevgi qissalari davom etaversin deb niyat qildim. Rahmat. Bangalorga borishingiz kerakmi? To'xtating. Sizga avtobusingiz Bangalorga yetmasdan unga yetib olasiz degandimi? Ana, chiqib oling. Xayr bo'lsa. Katta rahmat. Xayr. Xayr. Xayr bo'lsa. Aytgancha uyimizda ibodat kuni-ku. Om Nila Nilaye Namaha. Akya. Om Parameshthana Namaha. Om Bhaktoradaye Namaha. Men Tanya Chopra. Tanishganimdan xursandman. Binolar qurilishi bilan shug'ullanaman. Juda yaxshi. Ya'ni Mumbai shahrida. Juda xush manzara joylar ekan. Rahmat. Shu yerda bir baland bino qad ko'tarsa. Uni har qavatida chiroyli xonalar bo'lib, har bir xonani oldida ayvonchalar bo'lsa, bu yerga kelgan har bir odam qaytib ketishni umuman xohlamasa, fikrim sizga ma'qulmi? Nima deysiz? Juda yaxshi, yaxshi. Lekin hammaning ham o'z orzu niyatlari bo'ladi. Ularni buzishga haqqingiz yo'q. Kimni orzusini buzyapman? Marhum padari buzurg'orimni. Tani xonim, dadamizni qazo qilganlarga 20 yil bo'ldi, lekin har daqiqa ularni yodi bilan yashaymiz. Bu uy biz uchun uygina emas, ibodatxona edi. Oilamizning har bir a'zosi uchun bu uy muqaddas. Tushunaman. Balkim sizga oldin hech kim bunday imkoniyat yaratib bermagandir. Mayli, shunday imkoniyatni men beraman. Chek. Marhamat. Unda bitta raqam yozilgan. Nollarini o'zingiz qo'ying. Xohlagan ishchi. Yaxshi. Rozi bo'lmay, ilojingiz yo'q. Yaxshi. Ustimdan kulyapsizmi yo yozishni bilmaysizmi? Yozishni bilaman. Sotish niyatim yo'q. Nazarimda men bemavrid kelganga o'xshayman. Sizga eshigimiz doimo ochiq, lekin bunday taklif bilan kelmasangiz bas. Tanishganimdan xursandman. Shahrimizda pulni mensimaydiganlar borligini bilib oldim. Ha, agar fikringizdan qaytsangiz, qo'ng'iroq qilarsiz. Xo'p. Qizim gazetadagi e'lon bo'yicha keldingmi? Oyi, boshqa ish bilan kelganlar. Qanaqa ish? Shunchaki, men o'zim kuzatib qo'yaman sizni. Xayr. Marhamat. O'n ana qiz yoqdimi? Qo'ysa shoyi. Yoqmadimi? Xayrli tong azizlarim. Xayrli tong. Qalaysizlar? Salom, salom. Imtihonlarning boshlanishiga ham ozgina qoldi. Yarim kechalari o'tirganingni ko'rib qolyapman. O'qiyapsan yo kompyuter o'ynayapsanmi? Natijalarimni ko'rib kelyapsizmi aka? O'qishda, sportda, tadbirda hamma-hammasida eng zo'rlardanman. Ishonmasangiz direktorimizdan so'rang. Ha? Aka. Kompyuterim uchun qarzga ozgina pul kerak. Qarzga? Ha, qarzga. Tashvishlanmang, o'zim qaytaraman. O'zing qaytarasan? Ha. Qanday qilib qaytarasan? Ishlabdi. Jay akam nimani qotiribdilar? Ularga doim millionlab pul jo'natasiz.
Bu juda ayyor. Jayni ro'kach qilib sendan pulni undirib olishga harakat qilyapti. Jayni aralashtirmay qo'ya qol. Jayni maqsadi bor, orzulari bor. Sening niyatlaring nima? Meni niyatlarim? Ha. Sizdan ham o'tish. Voy voy. Mendan o'tgan kuning men uchun eng baxtli kun bo'ladi. Voy xudoyim, hazillashdim, akajon, sizdan o'tib bo'lar ekanmi? Akajonim, bo'ldi, qo'y voy. Jinni voy. Voy, nima bo'lyapti? Jinni mi bular? Voy bermasa menga uylanmaysiz. Yo'q. Odamlar, jo'ralaringizni beringlar. Bu qanaqasi? To'xtacha ko'raylik. Suke, qarab qanaqa odamsiz o'zi? Ye bu o'makam ahmoq qilgan qiz-ku. To'xtash nima? Hozir ko'radim menda. Bu nima qilding? Yo'q dedim-ku senga. Yo'q. Qanaqa odamsiz o'zi? Nikon payti deyip kalı pulu soruyordu mu? Aka siz kimsiz? Kime buldu? Nikon kokşuma rasımı polya tuttu. Bana bu bolacak umur yoldaşım Nikon okuluyorken payti dedemden kalı pulu sorup oturttular. 1 milyon. 800 bin gelin razı ben dedim o. 800 bin? Kendini mi kılaman? Vot da 400 bin. Kendini mi kılaman? Yordan biriler adamlar. Siz, sen ne? Ne karayın? Ne bilen yürüyün? Yürüyün, yürüyün. Kolunu koyuvarayın. Akırı beni kallakım ku. Koyuvarayın kolunu. Yürüyün. Ayşe kayakta tohtu. Vot da razı mı? Oturayım. Kanı kettik. Oturayım ben. Kanı kodam siz olsa. Bu yerde biz kursatını surat görüyor tuğdik. MTV'de beni kursatını görmüyorsunuz mu? Tohtu edin. Koyuvarayın yana. Tohtu edin. Kolun, tohtun. Voy, meni qayerga olib keldingiz? Qanaqa odamsiz o'zi? Hozir ko'rasiz mendan. Jim. Bu eski qo'rg'onga meni nimaga olib keldingiz? Eski qo'rg'on? Qani kiring. Meni ko'rsatuvimni suratga olyotgandik. Men kelin rolini o'ynayotgandim. Lekin men ham, oyim ham, akam ham rol o'ynamayapmiz. Xo'sh, men nima qilay? O'ng uylanibdimi? Oyim, meni tushunmadingiz. Xudoyim, ishonmaydi ya. Sayrisga aytuvdim, ha? Kim u Sayris? Kim bu Sayris? Qanaqa Sayris? Hozir bir daqiqa. Voy, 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 buzilmasi. Nima gap, oyi? Voy. Bular, bular meni taniydilar. Kelinoyimni olib keldim. Kelinoyi? Kelin yoqdim, oyijon. Kelin? Ha. Kelin. Oyi. Nega bizga bildirmay uylanib olding? Yo'q. Lekin men roziman, bolajonim. Oyi. O'm akam ham rozilar. Jak, tez nimalar bo'lyapti o'zi? Hozir bir daqiqa. Bular kimlar? Sizga yoqdimi? Nimalar bo'lyapti? Siz MTV kanalidasiz. Siz akamni echki qilib sizdan kuluvdingiz. Ana endi o'zingiz echki bo'ldingiz. Men sizni kelinoyimsiz deb laqillatdim. Bo'ldi qil, Jak dish. Bular meni akam. Bular esa oyijonim. Echki, echki. Aka! Aka! Bo'ling, kelinoyim keldilar. Nimacha hovliqasan? Kelinoyim keldilar deyapman. Kimni kelinoyisi? Aysha kelinoyimlar. Aysha? O'tiring. Rahmat. Qizingiz bittami? Ha, shunday. Yaxshi. Salom. Salom. Judayam chiroyli. Nima? Daraxt. Bu 100 yillik daraxt. Bu ham juda chiroyli ekan. Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Voy xudo. Akam ham 100 yil oldinga. Savol bersam maylimi? Ha. Chin dildan ayting. Siz sevgiga, muhabbatga ishonasizmi? Sevgi sizga televizordagi ko'rsatuvingiz emas, masxara qiladigan. Sevgi bu hayot. Ishonch. Sevgi kirib borgan qalb. Hamisha yonib turadi. Haqiqiy sevgi esa Xudoni sevgan bandasiga bergan buyuk ne'matidir. Gaplarimga siz ham qo'shilasizmi? Ha, albatta. Siz doim ajoyib gaplar gapirasiz. O'sha kuni bolalikdagi suratni ko'rsatganingizda ham shunday gaplarni aytgandingiz. Qanday tasvirda qaytinglar? Hammasi hali ham quloqimda.
Lekin men sevgiga ishonaman. Yana savol bersam maylimi? Ha. Siz sevib turmush qurasmi yoki? Albatta sevib. Yes, sir. Shunda bo'ldim. Thank you, ko'zingga shukr. O'ziga ming marta shukr. कुछ ना कहा वो तो सब कह गई मैं उठा चल पड़ा थोड़ा आगे बढ़ा मुड़ के देखा तो वो सामने थी खड़ी मैं हंसा वो हंसी मैं चला वो चली तेज सांसें हुई थम गई वो खड़ी Bu esen yitu. U bilan 3 oy 28 kunu 8 soat oldin sevishib qolganmiz. Hey! Yur ketdik. Tentak voy. Qani ketdik. Juda joy chiqdi, to'g'rimi? Uni doim ergashtirib yurasiz. Nuqul soyada ergashib yuradi. Soya? Soya nima degani? Soya bu sen. Ha, soya. Xudoyimi. Alo. Salom qizim. Eshitaman oyi. Qachon kelasan? Soat 8larda oyi. Jay bilanmi? Ha, Jay bilan. Brayan biz bilan. Gapingiz bormi? Yo'q, tezroq kel. Yaxshi oyi. Mayli. Ko'rishguncha xayr. Oying bilan nega bunaqa gaplashasan? Qanaqa? Jerkib gapirasan. O'zlar asabimga tegaveradilar. Bilasizmi, ba'zida yomonam qurib ketaman. Doim birgasizlar. Balki shuning uchundir. Balki. Uydan yiroqda bo'lganingda ona qadrini bilarding. Yaqinlaringni qo'msarding. Men ularni rosa sog'indim. Qalay? Salom. O'zo. Bu maymun sizga yopishib qolganmi? Ayniqsa birgaligimizda. Ne tu? Ko'rishasizlarmi? Seni deb. Yo'q, nimalar deyapman? Shunchaki hazillashyapmiz. Esingizdami? Bugun ota-onam bilan tanishgani borasiz. Ha. Avval Brayanni buvasini oldiga tashlab qo'yamiz. Ko'p vaqt ketmaydi. Yaxshi bo'lardi. Judayam. Kulib yaxshi deng. Yaxshi, yaxshi. Yaxshiyam gapmi? Qani ketdik. Ne tu, sekirro, yiqilib tushadi ku bechora. Hechqisi yo'q. Kelaver, Jay. Keldingmi, bo'lam? Buvajon, salom. Salom. Ko'rinishingiz yaxshi. Ha, chakkimas. Bu meni do'stim, Jay. Yaxshi. Salom. Siz hindistonlimisiz, deyman, ha? Qayerdan bildingiz? Yuz ko'zlari aytib turibdi-ku. Bo'pti, biz bora qolaylik. Yaxshi.
Oye. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Kechat tashvishlanmang. Oyimlarning ko'ngillarini olishga harakat qilsangiz bo'ldi. Yoqaverasiz. Salom, oyiz naryodalar. Menga qarang. Siz borib turing men hozir. Tezroq. Yuhu! Keldinglarmi? Salom, men Ritaman. Siz? Jay. Bilaman. Yura qoling. Yuriyam hozir kelib qoladilar. Bu uyni 10 yil oldin qurdirganmiz. Shahardan tashqarida. Juda zo'r joylar ekan. Sizga ham yo'qda? Shahardan bor yo'g'i 20 daqiqalik yo'l. Yeriga bo'lsa, ko'proq shovqin siron yoqadi. Siz ham unaqalardan emasmisiz, ishqilib? Yo'q. Lekin menga shu yerdan yaxshi joy yo'q. Menga sayr sayohat bo'lsa, o'yin kulgi, turli taomlar. Qanday aytingchi, sizga qanaqa taomlar ko'proq yoqadi? Xitoy, Italiya, sharq taomlari? Hindiston taomlari. Nima? Nima bo'ldi? Xudo bo'lishi mumkin emas. Siz ham xuddi Giriyda chiqib qoldingiz-ku. Giri kim u? Salom. Giri menman. Meni kim? Giri Saksena. Yutuni dadasi. Salom, Jay Batra. Marhamat, o'tiring. Rahmat. Bular oyizmilar? Katta opizmi, kam debmi? Qo'ysangchi. Bilasizmi, 25 yildan beri Giri hech ham o'zgarmadilar. Murodobodlik yigitligicha qolganlar. O'sha kiyinishlari, o'sha yurish-turishlari. Shunaqa. O'sha xotini. Bo'ldi qiling, Giri. Gapiraverarkanda har narsani. Soddaligingiz hech ham qolmadi, qolmadida. Oling, uyalmay o'tiring. Rahmat. Akukalarning ismlari juda chiroyli ekan. Om, Jay, Jagdish. Nega endi Om, Jay, Jagdish? Bilasizmi, dadamlar biz ismlarimizni bir nafas aytilishini xohlagan ekanlar. Shuning uchun ham Om, Jay, Jagdish. Dada, Jay noyob mashina yaratmoqchi. Dunyoda eng zo'r mashina. Vau, uncha yaxshi. Siz bu noyob mashinangizni qayerdan yemoqchisiz? Hindiston ko'chalaridami? Oye, avval mashina tayyor bo'lsin, keyin o'ylab ko'ramiz. Yaxshi. Juhu qirg'og'idagi uylar suv ustidami? Tuzilishi qanaqa? Dengiz qirg'og'ida joylashgan villa. Kattaligi qancha? Juda katta. Ba'zi odamlar uyimiz kattami? Yo yuragimiz kengmi? Bilmay hayron qolishadi. Hurmatli bitiruvchilar, avtomobil sozlik injenerlari unvoningiz muborak bo'lsin. Eng yuqori ko'rsatkichlar bilan a'lo darajali diplomga sazovor bo'lgan talabamiz Jay Batra. Tabriklaymiz. Kelajakda zafarlar yor bo'lsin. Eyya zagabagadum beya. Eyya zagabagadum beya. Eyya zagabagadum beya. Eyya zagabagadum beya. खिल गई क्या हसी था समा क्या अजब बात थी सावली धूप में हल्की बरसात थी मैं जरा रुक गया चर्च की आड़ में वो भी जाके छुपी एक घने झाड़ में फिर कड़कने लगी बिजलियां जोर से डर के वो शोर से फिर बधी अपने प्यार की डोरी यही है हमारी लव स्टोरी यही है हमारी लव स्टोरी जय बात्रा Salom. Xayrli tong. Men Smith, Romayans kompaniyasidanman. Sizni kompaniyamizga ishga taklif qilamiz. Mana tashrif qog'ozi. Taklifimizni rad etmasiz deb o'ylaymiz. Sizni kutamiz. Xayr. Rahmat.
Hayır, meni ishga taklif qilishdi. Demak, loyiha ma'qul kelgan. Zo'r ish bo'ldi, ishongim kelmayapti. Ajoyib. Vau! Omaka, Jayga mana bu yerda ko'rinadilar. Biz esa mana bu teshikchaga qarab gapiramiz, xo'pmi? Sizce? Yakışma. Yakışma Jay. Tümleri hazır mısın ki? Yakışı buldu. Salam Jack diyor. Kaleysen. Zor, zor. Çırayla yakansız. Rahmet. Yakışı mısınız? Ben yakışma. Yengiliklerden yapayım. Sizlerden kursan kıladırken yengilik var. Menga a'lo darajali diplom berishdi. Zo'rsiz-u. Qoyil. Shunaqa quvonchli gapni shunaqa qilib aytar ekanmi? Bundan zo'r xabar bo'lishi mumkin emas. Tabriklayman. Jay, hozir men shunchalik xursandmanki, seni bag'rimga bosqim kelyapti. Tezroq qayt Hindistonga. Aka, yana bir xush xabar bor. Gapir. Meni yirik avtomobil kompaniyasiga taklif qilishyapti. Ularga meni loyihalarim ma'qul kelibdi. Aka. Shunday imkoniyatni qo'ldan chiqargim yo'q. Shu yerda qolsammikan degandim. Senga shunday imkoniyat berilayotgani juda yaxshi. Odamlar o'z yurtida o'qib, o'zga yurtga xizmat qilgani borishadi. Men esa seni boshqa yurtda diplom olib, ona yurtingga xizmat qilishingni istagandim. Dadam, kimki vatandan judo bo'lsa, hamma yaqinlardan judo bo'lgani ana shu derdilar. Hammamiz birga bo'lishimiz kerak, Jay. Shu kunlarda menga juda ham keraksan, Jay. Jaydan xat keldimi? Jay. Oyijon, Jay o'qishni muvaffaqiyatli bitiribdi. Muborak bo'lsin o'g'lim. Umring ziyoda bo'lsin. Bo'ldi, yetar Jay. Uyga qayt. Katta yigit bo'lganingni 5 yildan beri faqat surat orqaligina ko'ryapman. Ortiq chidolmayman. O'zingni ko'rishni xohlayman bolam. Om, nega uchib qoldi? Oyjon, ba'zida shunaqa uzrishlar bo'lib turadi. Oyimlar, agarda ertak yaxshilik bilan tugamasa, bu oxiriga yetmabdi derdilar. Men keldim oyijon. Umring ziyoda bo'lsin bolam.
ko'p yasha. Meni qornim to'q. Faqat kofe. Kofe. Yaxshi. Yaxshi. Men akamga nitu haqida aytmoqchiman. Keyin akukalar shuncha yil o'tib ko'rishdik. Ha, mayli, mayli. Marhamat. Akam. Kechirasiz, eshitaman sen. Yo'q, hech narsa kerak emas. Xo'p, hammasi bor. Aka, yangi bir ichimlik bor ekan, olib keltirdim. Ha, bir ko'ring. Men sovuq ichimlik ichmayman-da. Biz uchun ichasiz-da endi. Ha, iltimos. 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 Mazasini ko'ring. Yaxshi. Qani oldik. Sog' bo'lsin. Sog' bo'laylik. Oddiy ichimlikka ham qadaqsiz o'zimi? Mayli. Oldik. Qadaq ichimlik ekan bu. Aka, bu Bu Romani. Romani? Ha, Romani. Yaxshi. Atayna. Yaxshi ekan. Yaxshi ekan. Juda zo'r. Romani. Birinchi ichishim mana. Juda chiroyli aka.
juda chiroyli ekan. Rostanmi? Jagdish. Qara. Juda chiroyli, ha? Nimaga termilib qolding, Jack? Juda chiroyli. Ayşe ikkalasi rosa mos ekan. Oyim bilan gaplashaman. Rahmat aka, rahmat. Xonimlar va janoblar. Men sizlarni o'zimning ukalarim bilan tanishtirmoqchiman. Bu Jay. Salom, salom. Unisi Jagdish. Men kofe so'ragandim, lekin ular yangi romani ichimligi deb menga rom ichirishdi. Rom. Lekin barbir, ularni yaxshi ko'raman. Bugungi kunda bir-birini shunchalar yaxshi ko'radigan akukalar qayerda deysiz, do'stlar? Meni ikki ukam, meni ikki qo'lim. Shunday. Keldik, tushamiz. Aka, mashinani kattaroqga alishtirmaysizmi? Yo'q, o'zi yaxshi. Jagdish? Jagdish, Jenje toyni kayf boshib qoldimi deyman, ushla uni. Avval akam kirsinlar. Jagdish, sen eshikni och. Oyimlar. Ha? Oyimlar. Tabriklaymiz. Kechiras, oyijon. Kechiring. Kechiring, oyi. Nima gap? Oyi, oyi, bugun biz xursandmiz. Xursandchiligimiz boisi, Jay sizga kelin topdi, oyi. Aka. Rostan? Men roziman, oyi. Tabriklayman, oyijon. Sizni yaxshi ko'raman. Xo'sh, u qiz kim? Chet ellik, lekin ham yurtimiz, oyijon. Xo'p, deya qoling. Oy, manalar. Ha, g'irnob deya qoling, oyi. Ha, deng. Ha, deya qoling, oyijon. Bir daqiqa, bizning xonadonimizda baxtli kunlar boshlandi. सजी है हाथों में फिर से बजी शहनाई है चूड़ी सजी है हाथों में फिर से बजी शहनाई है मेहंदी रची है पैरों में देखो खुशी घर आई है हैप्पी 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 डेज आर हियर अगेन हैप्पी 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 डेज आर हियर अगेन हैप्पी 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 डेज आर हियर अगेन हैप्पी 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 डेज आर Oh,
mehbooba mehbooba kal tak teri thi mehbooba ban gayi dekho aaj meri baadri koi na koi to mil jaye kahin rab sabki banata hai jodiya kahin na kahin to yaar kabhi na kabhi mit jaye dilon ki duriya aaye dekho aaye mere ghar ki lakshmi ghar ko swarg banane mere sapno ka meri khushiyon ka jil mil sansar basane कभी अब साथ ये छूटे ना लगे ना लगे इस घर को नजर हमसे ना अब कभी रब रूठे हमको कसम है ये हमको कसम तेरी ममता पे सब कुछ वार दे देख के हमको ये दुनिया जले एक दूजे को इतना प्यार दे कोई कुछ बोले अब कोई कुछ बोले हम मानेंगे तेरा Jay, ular bilan ko'rish. Kechirasiz, kechirasak seni xonim. Ha? Bir daqiqa siz bilan gaplashmoqchi edim. Albatta, bir daqiqa. Ha? Oyimning aytishlaricha, ana bu katta mashinani siz buyurtiribsiz. Ha, ba'zi mehmonlar Amerikadan kelishgan, Dehlidan ham bor. Nito ularni oldida shu mashinaga chiqsa, obro'li bo'lardi deyman. Menga qarang, tushunaman. Bu siz uchun. Men ham sizni tushunaman. Lekin Saksiyana xonim, oilamizdagi ko'p yaxshi kunlar shu mashina bilan bog'liq. Dadam, oyimning xotiralari. Bu mashina biz uchun nihoyatda qadrli. Aishani ham shu mashinada olib kelganman. Menga qarang, men hammasini tushunib turibman. Ammo shu arzimagan narsani deb Nitoni qalbi ozor chekmasin deyman. Qiz tushunadi. Jaddish, nimaga? Oyim bilan Sharma amaki uyga borishsin. Tayyorgarlik ko'raverishsin. Xo'p, oyi, Sharma amaki. Ha, bolam. Nito bilan o'zimizni mashinaga o'tir. Bu mashinachi? Boringlar. Yaxshi. Mayli. Xayr, qizim. Hozir, hozir. Xayr, oyi. Xayr, azizim. Oyi. Dada, xayr. Xayr, qizim. Ukajon, endi navbat senga. Ketdik. Bola qolinglar. Ketdik. Kenaye haydovchingiz xizmatingizga tayyor. Yana ham chiroyli bo'lib ketibsan. Namaste. O'tiringlar. Qani? Qani o'tiringlar. O'tiringlar. Hushyorroq bo'lib hayda. Harakat qilaman. Jagdish, bo'l, bo'l, tezroq bo'l. Ketdik. Hamma tayyormi? Yaxshilab o'rnashib o'tirib oldinglarmi? Tarona.tv. Eng yangi kinofilmlar olami. Xayr, ketdik. Uchib qolyapti-ya. Qani ko'raylik-chi. Jagdish qarab ko'rchi nima bo'pti. Nima bo'ldi ekin-a? Benzin kelmayaptimikan? Kela qoling. Amerikada 5 yil olgan bilimlaringizni sinaydigan bo'ldik. Qani boshlang. Nito, siz o'tiravering. Tushmang.
Toy kunida katta yo'l o'rtasida eski mashina motorini tiklab turish yaxshimi? Oyimlar boshqa mashinani tayyorlab qo'yudilar ya. Bo'ldi, hammasi yaxshi. Kechami yaxshimas, Jay. Yaxshimas. O'tir, Nitro, o'tir. Bobby. Keneye? Jay, chakimasa. Xayrli tong. Xayrli tong. Qalaysan, Arnav? Xayrli tong, Jay. Xayrli tong, aka. Seni bunchalik erta turadi deb o'ylamovdim. Nega endi? Men doim erta turaman. Ha, aka. Odam vaqtli yotsagina vaqtli tura oladi. Lekin akamni ko'zni ostidagi ishlar uxlamaganlarini aytib turibdi. Bo'ldi, qil, Jack. Qaysi kompaniyaga ishga kirmoqchisan? Kompaniyalarni uchib ham yaxshi, lekin men o'ylovdimki, menga qara, seni o'sishingga yordam beradiganini tanla. Dunyoda eng tez yuradigan mashinani qachon yaratasiz, Jay aka? Tezroq harakat qiling, ijod qiling. Bular nima, o'g'lim? Hech nima. Bularni menga olib kelishdi. General suvlar, sharbatlar, shipping jihozlari, shunga o'xshash. Oyimni yubordilar. Oyingizga bekor aytibsiz-da. Bizga aytsangiz, o'zimiz ham olib berardik. Meningcha, hamma onalar ham farzandini bir xil yaxshi ko'rishadi. Joy Amerikadaligida onalari shirin adollar bormi, mangochari degan qalampir bormi, alam balolarni jo'natardilar-yu. Men oyimam mana ularni yuborsa, yuborgandirlar-da. Yigitlar, yuqoriga, ana va xonaga qo'yinglar. Joy azizim, menga qarashvoring, iltimos. Ehtiyot bo'linglar. O'ng tomonga sharbat qutilarini taxlaylar. Ha. Jongina. Yura qoling. Bobby, kinaya. Uyimizda yangicha hayot boshlandi. Tezroq yuring. Xo'sh, mehmon. Zerikmayapsizmi? Ha, yo'q. Olmani ovqatdan keyin yeysan. Ana nito kinaying. Uzr, kechirasizlar. Ko'ylagimni almashtirib qo'yib ketdim. Bobby, kinaya. Guruch uzatib yuboring. Oyi, boshlang. Oling, mehmon. Rahmat. Oy. Ovqat namuncha yo'qli. Yana roza achiq yer ekansizlar. Bunaqa achiq yeyish sog'liqqa zarar-ku. Bobby, kinaya. Amerikada xususiy oshxonalar bormish. Oshxona? Oshxona emas, restoran. Ularning biznesi shu. Chetel u yoqda tursin. Siz hatto shahardan ham tashqariga chiqmagan ekansiz. Shuning uchun ko'p narsani farqiga bormaysiz-da. Shundaymi, Jagdish? Salatni uzatib yuboring. Nito, sizga deb pasta tayyorladim. Uncha yaxshi. Rahmat, kattakon. Qani, bundan ham olinglar. Bu mineral suvmi? Sabzavotlardan uzatib yuboring. Ichaver, qizim, toza suv. Hammamiz shu suvdan ichamiz. Ha. Oyi, kinoyimiz Amerikani suvini sog'inganlar shekilli. Bu suv yoqmayapti. Bo'ldi, Jagdish. Odam tug'ilib o'sgan joyini sharoitiga moslashgan bo'ladi. Endi bu yerda odatlarni o'zgartiradi-da. Yomon odatlari bo'lsa, o'zgartiradi. Yaxshilarini o'zgartirishni hojati ham yo'q. To'g'rimi, o'maka? Odat nima degani? Odatlar aslida ikki xil bo'ladi. Biri Amerikada, ikkinchisi Hindistonda qo'llaniladi. Amerikada kattalar turib yoshlar gapirsa, bu erkinlik hisoblanadi. Erkinlik yomon odat emas-ku? Yo'q, erkinlik bu yerda ham bor. Lekin erkinlik boshqa, odob axloq boshqa. Nima degani u axloq? Axloq emas, odob axloq. Buni ma'nosi mulozamat. Mulozamat? Mulozamat? Tushunmadim. Bu nima degani? Kelib, kelib sizdan o'rganaman axloqni. Yana Hindistonda-ya? Tovba. Nima deyapsiz? Bu yerda mulozamatdan tashqari yana ko'p narsani o'rganasiz hali. Hozirdan boshlayvering. Jagdish, yetar, tinchgina ovqat yeylik. Bemalol. Yaxshi. Oyi, ajoyib tushlik uchun rahmat. Nito? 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 Jagdish.
Şu kereyim mi senge? Uyumuzda yengeçe hayat başlanmakta. Nito keçir. Jagdish hazırlaştı. Onu hazırla şunaqa. Jay. Men mulozamat qilishni bilmayman. Ko'nglimda yana gapiraveraman. Meni bilardingiz-ku. Men Hind oilasida Hind kelini rolini o'yna olmas ekanman. Lekin men asl Hind yigiti sifatida aytishim mumkin. Har xil gaplarga e'tibor beraverma. Oilamdagilar meni yaxshi ko'rishadi. Demak, seni ham yaxshi ko'rishadi. Shu yakshanbada hammamiz bog' sayliga chiqamiz. Xo'p. Ey, nima? Meni o'p qo'y. Nima? Meni o'p qo'y. Jay. Jinmisiz? Nima? मतलब रब होता है प्यार का मतलब रब होता है प्यार किसी से कब होता है जब होना हो तब होता है प्यार का क्या मतलब होता है प्यार का मतलब रब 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 होता है प्यार का मतलब खुशबू बन के ये सांसों में घुल जाता है दिल की बेचैनियों की जरूरत है ये कोई महसूस करके तो देखे इसे खूबसूरत से भी खूबसूरत है ये खुशबू बन के ये सांसों में घुल जाता है दिल की बेचैनियों की जरूरत है ये इसकी धड़कन अनजाने सी इसका दर्द अजब होता है प्यार का क्या मतलब होता है प्यार का मतलब रब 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 होता है
magar sach hai ye sabse hoti hai ek bar aisi khata na subah ka pata na khabar sham ki iski chahat mein hai bas nasha hi nasha koi maane na maane magar sach hai ye सबसे होती है एक बार ऐसी खता इसकी प्यास पता चलती है जब होठों पे लब होता है प्यार का क्या मतलब होता है प्यार का मतलब रब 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 मतलब रब होता है प्यार का मतलब रब होता है Anapol, Jack Dish, boshla. Bola qol, Jack. Jack telekanalida bu oqshom yana siz bilan Jack Dish Batra. Rahmat, katta rahmat. Bugun taqlidlar dasturini e'tiboringizga havola qilamiz. Yashavor, Jack. Qo'yil, Jack. Men biror bir kishiga taqlid qilaman, siz esa uni kimligini topasiz. To'g'ri javob bergan odam menda mashhur qo'shiqchi bilan duet ijro etish baxtiga muyassar bo'ladi. Birinchi taqlid. Oye, ketayotganimda pul so'ramang deb necha marta aytganman sizga? Bu akam. Qo'yil kenaya, topdingiz. Zo'r. Ikkinchi taqlid. Nima? Tugadi? Kechagina beruvdim-ku, bugun tugadimi? Qo'yil. Oyim. Uchinchi taqlid. Bu daraxt qancha avvalgi? Bu uy qancha avvalgi? Kecham, kecham unaqa emas. To'rtinchisi. Men dunyoda eng tez yurar mashina yarataman. Jay. Eng oxirgisi. Bir daqiqa. Hello mom. Hello oyi. Ha oyi. Bu yerda faqatgina shu uy yaxshi. Menga Amerikadan mineral suv yuboring oyi. Yo oyi, bu yerda men odob axloqni o'rganyapman. Odob axloq bu mulozamat ekan. Ha oyi. Men o'rganib oldim. Ha. Nima? Oyim bilan gaplashganimni hammani oldida masxara qilyapsizmi? Men oramizdagi munosabatlar yaxshi bo'lib ketdi deb o'ylagandim. Jagdish, sen yaxshi ish qilmading. Axir bu hazil-ku. Hazil ham shunaqa bo'ladimi? Uyimizda yangicha hayot boshlanmoqda. Good morning. Xayrli tong. Xayrli tong. Om. Om. Jay ish boshladimi? Hozircha yo'q. So'raganim sababi, uni o'qish uchun mendan 12,5 million pul olganding. Bugun kelib protsentlar bilan 17,5 million bo'ldi. O'zing bilasan, u pullarni men bankdan olganman. Bilaman, shukr. Jay ishga joylashmasa, birinchi navbatda seni pullaringni beraman. O'zingni bos. Menga begonamassan, ku do'stimsan. Tashlanma. Maruti kompaniyasining direktori meni yaqin do'stim bo'ladi. Xohlasang o'sha yerdan ish topib berardim. Birikdi ish chiqyapti.
Fakat bittasını tanlaş gerek. U bilan bugün gaplashaman. Menga qara og'ay. Buni o'zing uchun qilmayapsan-ku. Sen kompyuterni hammadan zo'r bilasan. Bizni qo'limizdan esa hech narsa kelmaydi. Internetdan universitet serveriga kirib, imtihon javoblarini olish kerak. O'sha diniy kitoblaringda ham yozilgandir, do'stingga yordam ber deb. Yaxshi. Kechqurun uyga o'tinglar. Okay. Yaxshi. Kutubxonaning serveriga kirdik. Qayerga deysan? Kutubxonadagi kompyuterga kirdik. Qulfini ochsak zo'r bo'lardi. Bu yoqqa parol so'rayapti, o'shani topish kerak. Topmasak bo'lmaydi. Lekin hushyor bo'lish kerak. Chekaver, mayli. Bilgan parolinglarni aytinglar-chi, birontasi to'g'ri kelib qolar. Shakespeare, Madhya Pradesh. Kim bo'l? Haligi kompaniyaning direktoriga uchrashdingmi? Ha, bo'ldi. Ha, aka, uchrashdim. Lekin 8 yillik shartnomaga qo'l qo'yasan deyapti. Qo'l qo'yaver. Bundan keyin baribir shu yerda yashaysan-ku. 8 yil emas, 10 yilga desa ham xo'p deyaver. Bir pasda o'tib ketadi. Yaxshi aka. Bu yammas. Senlarni deb ikkita imkoniyat yo'q bo'ldi. Endi o'ylab aytlaring. Esinde bo'lsin, seni deb qilyapman buni. Hech kim bilmasligi kerak, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Shekhar pullarini so'radi. Tezroq berish kerak. Bo'pti aka. Ertagayoq imzo chekaman. Xayrli tun. Xayrli tun. Imzo chekmoqchimisiz? Qaytib ketmaymizmi? Lekin akam u pullarni meni o'qishim uchun olganlar. U yerda siz bundan ham ko'proq pul topishingiz mumkin. Yuborasiz o'sha pullarini. Nito, u yoqdagi kompaniyalar birdaniga shuncha pul bera olmaydi. Akamga esa tez kerak. Pul shu kunlarda kerak degan gap yo'q edi-ku. Ularning maqsadi qarzga pul olish bo'lgan. Buni siz bilmasdingiz-ku, to'g'rimi? Iltimos, o'zingizni bosgan. O'zimni bosmayman. Yana bir narsa. Siz bu yoqda berilgan muddatni tugashiga ham oz qoldi. Tezroq ketib ishga tushmasangiz, bir ish, ikki ish bo'ladi. Joy. Joy, nima gap? Qanaqa muddat haqida gapiryapsizlar? Hech nima oyi. Uxlamadingizmi hali ham? Boring, uxlayvering. Oyi. Ularga berilgan muddat tugab qolyapti. Ketishlari kerak. Amerikaga. Joy, tashqariga chiq, zarur gapim bor. Yo'q, aya. Nima demoqchi bo'lsangiz, Nituni oldida ayting. U meni xotinim. Unga bu haqda aytdingmi? Nima haqida? Shu Amerikaga ketishing haqida. Aytmadim. Aytishing kerak. Lekin akam pullarni hoziroq berish kerak deyaptilar. Buni iloji yo'q. Hali ishlamayotgan bo'lsam, sen ilojini top. Bu uy shanini saqlab qolish uchun kerak bo'lsa, o'zingni olovga tashla, dey. O'n qarzni sen uchun olgandi. Nahotki uni shu ahvolda tashlab ketsang. Oyi, men akamni tashlab qo'ymayman. Bu mamlakatda qiyinchiliklarga bardosh beruvchilarni xudoga tenglashtirishadi, derdilar. Neto, iltimos. O'maga xudo bo'la qolsinlar. Biz inson bo'lib yashamoqchimiz. Lekin sen o'sha xudoni ukasi eding-ku. U seni odam bo'lishing uchun qo'lidan kelgan hamma ishni qildi. Kech bo'lmasa ukalik burchingni bajar. Bajaraman, oya. Lekin o'zim istaganimcha. Akamning yo'l yo'rig'i bilanmas. Meni kechiring. Men Amerikaga qaytishim kerak.
Oye. U bir o'zi senlarni hamma tashvishlaringni o'z zimmasiga oldi. Aytganlaringni muhayyo qilib keldi. Bugun birgalashib uni yelkasidan o'sha og'ir yuklarni olish kerak bo'lganda unga hamdard bo'lish o'rniga o'zingni olib qochyapsan. Yo'q oya, siz tushunmayapsiz. Ha o'g'lim. Chaqaloqligingda tiling chiqmagan paytda seni har bir gapingni tushunardim. Endi katta bo'lding. Har gapni burro-burro gapirasan-u. Lekin birorta gapingni tushuna olmayapman. Yo'q. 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 Oye. Gap seni so'raganim to'g'ri yoki noto'g'riligida emas. Gap shundaki hozir pul yo'q. Bor yo'g'i 200 ming topilmay qoldimi? Uni o'qishim uchun so'rayapman. Menga kelganda shunaqa ekanda. Bor yo'g'i 200 ming topilmasa-ya? Akamga bo'lsa pul so'ramaslardan oldin jo'natlardi. Jagdish, sen bilan jayni hech qachon ajratmaganman. Shahardan jayni o'qish uchun olgan qarzni haligacha uzolmayapman. Akam uchun qarzga shuncha pul olgan ekansiz. Men uchun ham 200 ming olsangiz nima qildi? Sabr qil, Jagdish. Men umuman yo'q demayapman. Faqat hozir shunaqa bo'lib qoldi. 2-3 kunda jay shartnomaga qo'l qo'ysin, hamma muammolar hal bo'ladi. O'zingni bosib ol. Yo'q aka. Hamma muammolarni hal qilishni yagona yo'lini topdim. Uyimizni sotamiz. Nima? Jinni bo'ldingizmi, Jay aka? Bu jinnilik emas. Agar uyi sotsak, hamma muammolar o'z-o'zidan hal bo'ladi. Seni, akamni, meni... Seni Amerikaga mehr oqibatini unutishim uchun yubormagandim. Shu uyimizni sotish haqida sen gapiryapsanmi? Onam butun hayotini o'tkazgan. Bobo, muammolarimizni, ruhlari qolgan uyimizni-ya? Aka, men sizni tushunchalaringizni hurmat qilaman. Lekin ular bugungi kunga to'g'ri kelmaydi. Nega Amerika bunchalik taraqqiyotga erishgan? Chunki u yerning odamlari sizda emas. Namuncha Amerika Amerikalab qolding. 5 yilgina Hindistonga tashqarida yashab kelib, fikrlaring shunchalik o'zgardimi? Zamonani zayliga qarab o'zgartirishga to'g'ri keladi. Fikrlarni, qarashlarni, hatto uyini ham o'zgartirishga to'g'ri keladi aka. Nimalar deyapsiz, Jay aka? Jim bo'ling. Nimaga jim bo'lishim kerak? Bobom buvim bu uyni qurishdan oldin boshqa biror joyda yashagandir. Ular ham sizdagi fikrda bo'lganda bu uylar qurilarmidi? Bo'ldi, o'zingizlarni bosinglar. Menga pul kerak emas. Bu kursni keyinroq bitirsam ham bo'laveradi. Yo'q, Jagdish. Jagdish, bu meni xatoyim. Bolaligidayoq uni yaxshi bilim olsin, tarbiya ko'rsin deb shaharga o'qishga jo'natdim. Odam bo'lsin, biror narsaga erishsin deb Amerikaga jo'natdim. U axir bu uyda yashamagan bo'lsa, uni qadriga qayerdan yetsin? Qayerdan? Aka, bekorga jahlingiz chiqyapti. Iltimos, o'zingizni bosing. Siz meni Amerikaga jo'natdingiz, o'qitdingiz. Endi oliy diplom olganimda 8 yillik shartnomaga qo'l qo'ydirib, kelajagimga to'g'inoq bo'lmoqchisiz. 200 ming uchun Jagdish o'qishini to'xtatmoqchi. Undan ko'ra uyni sotganimiz yaxshi emasmi? Qani, gapiring aka, gapiring. Bo'ldi, Jay aka. Bu uy dadamlardan yodgorlik edi. O'm akamning mehrlari bilangina u fayzini yo'qotmadi. Esingizni yeb qo'yibsiz. Jagdish, Jagdish, men seni martabaga erishishingga to'sqinlik qilyapmanmi? Yoki Jayga qarshilik qilyapmanmi? U bu yurt Hindiston ekanligini unutganga o'xshaydi. Otasini so'nggi manzilga kuzatar ekan, har bir o'g'il uni barcha vasiyatlarini o'z zimmasiga oladi. Men shu vasiyatlarni bajarmoqchiman, xolos. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Bilaman, siz o'zingizcha haqsiz. Lekin men sizni safsatalaringizda tan ololmayman. Meni tushunishga harakat qiling. Men sizni hurmat qilaman aka.
Kiravering. Marhamat bu tomonga. Xo'p, yaxshi. Birozdan keyin o'zim qo'ng'iroq qilaman sizga. Hozir oldimda odam bor edi. Kechirasiz. Uzr, sizni kutib qo'ydim. Nima ichasiz, choymi yoki kofemi? Tanya xonim, meni taniyapsizmi? Albatta taniyapman. Ha, aytgandek. O'sha chekni ehtiyot qilib olib qo'yuvdim. Bir qancha nollari bilan. Yana nechta nol qo'shgani keldingiz, janob Batra? Qo'shgan emas. Tanya xonim. Oilamiz a'zolari tarqab ketmasligi uchun uyni sotishim juda ham zarur bo'lib qoldi. Mabodo hozir ham sotsam, olasizmi? Men uyingizni albatta sotgan bo'lardim. Agar sotilmagan bo'lganda. Sotilmagan bo'lganda? Men tushunmadim. Janob Batra, Gulmohardagi villa endi sizning mulkingiz emas, uni sotib bo'lgansiz. Kimga? Meni qayrig'imga. Bir daqiqa, mana qog'ozlarni ko'ring, marhamat. Menimcha, imzolar sizniki. Ha, bu Shekhardan qarzga olgan pullarim uchun qo'ygan imzolarim. Ha? Qarzingizni to'lash uchun villangizni garovga qo'ygansiz. Bu qog'ozlar sizga qanday kelib qoldi? Shunday. Ana o'zlari. Salom jonginam. Salom. Mana meni qayliqim Shekhar. Gulmohar villasi esa to'yimizga sovg'a. O'm, nima? Tanani ham qo'shiq chiqarmoqchimisan? U qo'shiq aytishni bilmaydi. Uni qo'lidan faqat pul topish keladi. Qalaysiz? Yaxshi jonginam. Shekhar, sen meni aldadingmi? Aldadingmi? Nega aldayman? Tushunmadim, Shekhar. Qarzga pul berib evaziga uyimni olib qo'ymoqchimisan? Pul berayotganimda xudo edim. Endi nomim yolg'onchi bo'ldimi? Pastkashga chiqdimmi? Shekhar, iltimos bo'ldi. Yo'q, men bunday ikkiyuzlamachilikka chidolmayman. Olarda kirar jonim, berarda chiqar jonim ekanda. Millionlab rubi berayinu, so'ramasligim kerak ekanda. Nima, tilim qisiq joyi bormi? Ha, gapir. Ular hech nima demadilar-ku, buncha jig'ib yiron bo'lasiz. Yiron bo'lamanda. Uni do'stim deb bilardim. Tug'ishgan aka-ukamdan ham yaqin ko'rardim uni. Bu bo'lsa meni qo'yinga chiqardi. Ha, aldadim, pand berdim. Bo'lmasa bo'l tezroq. Pullarimni qaytarib ber. Mehr muhabbat qudrati boylikdan kuchli ekanligini ko'rsat. Uchta mehribon aka-ukalar, Om, Jay, Jagdish, uchchalang bir bo'lib pullarimni qaytarib berlaring. Bo'lmasa sudga beraman. Ertadan boshlab ishga ham kelma. Uyni bo'shat. Bo'lmasa o'zingdan ko'r. Keyin xafa bo'lib yurma. Shekhar, ular uyni bo'shatishadi, o'zingizni bossing. Buni dadam olib kelganlar. Bunisini Jay amakim. Dada, Jay amakimni kechiyapti. Aka. Hajay. Gapim bor edi. Ketyapsizlarmi? Ha, aka. Ketmasak muammolar undan ham ko'payib ketadi. Ha. Seni green carding bormi? Green cardim bor, lekin ish joyimni yo'qotaman. Endi sizlarga oq yo'l. Bunday olganda bu yurtda yashab nimaga ham erishardin? Ketganing ma'qul. Bu yerda har qadamda makr,
Hile, dost deb, ishonganing ko'zingni o'yishga ham tayyor. Meni xonam pastda edi-ku. Iloji boricha bu yerlardan tezroq ketinglar. Men roziman. Men u yerdan pul jo'nataman. Hojati yo'q joy. Yo'q aka, jo'nataman. Rahmat. Sizga shukrman, oyijon. Meni kechiring. Mayli, Jay. Xayr, kelin oyi. Xayr, oyi. Anil Khanna. Jagdish o'qiyotgan kollejni direktoriman. Tanidim, ser. Biz uni xonasiga kirmoqchimiz. Lekin... Iltimos, boshlang. Yürüyün sir. Kim geldi? Oye, direktör sahib Jagdish'ni ko'rmoqchilar. Salam. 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 Bir yapın. Nima gap? Bilmadim, oye. Salam sir. Janob Jagdish, kompyuteringizni tekshirib ko'rishimiz kerak. Janob Jagdish, parolingiz nima? Nimaga, sir? Parolingni so'rashyapti, Jagdish. Sarasvati. Nima? Sarasvati oyimizning ismlari. Marhamat, tekshir. Xo'p, sir. Kechirasiz. Shubhalarimiz to'g'ri ekan, ser. Imtihon javoblari Jagdishni kompyuter orqali o'g'irlangan ekan. Yaxshi. Atul. Jagdish senga imtihon javoblarini shu kompyuterdan chiqarib berganmidi? Sendan so'rayman, Atul. Ha, shunday, ser. Yo'qol. Nega bunday ishga qo'l urding? Menga ham tushuntirasizlarmi? Nima gap o'zi? Men tushuntiraman, Batraxon. O'g'ri birovning uyiga kirib, narsalarini o'g'irlagandek, Jagdish kompyuter yordamida universitet imtihon javoblarini o'g'irlagan. Bunday ishni o'ta aqlli odamgina qila oladi. Ba'zan osonlikcha pul topish maqsadida. Batraxon, istasam politsiyaga arz qilishim mumkin, lekin bilmadim. Nimagadir xohlamayapman, lekin u o'z jazosini oladi. Afsuski, u endi hech qanday universitetga o'qishga kira olmaydi. Kechirasiz, bu men uchun juda achinarli. Lekin u nega bunday qilgan? Bilolmadim, Batraxon, bu savolga faqatgina Jagdishni o'z javob berishi mumkin. Umidlarimni pishga chiqarding. Direktor aytgan jazoni senga emas, hammamiz tortamiz. Bu qog'ozlaringdan qancha pul ishlading, nodon? Aka, nahotki meni shunday ish qiladi deb o'ylasangiz. Eng bir do'stimga yordam beruvdim. Do'stdan yordam ma'yamaslik kerak derdingiz-u.
Jordan shunaqa bo'lar ekanmi? O'g'irlik bilanmi? Nima men o'g'irlik qildiganmanmi? Do'stimga yordam? Tupurdim, tupurdim unaqa yordamga. Endi na diploming bor. Na kelajaging. Endi hech kimsan, bir o'g'risan. Men o'g'rining akasi bo'ldim. Ahmoq, tentak, nodon. Endi bu hayotda hech nimaga erisha olmaysan. Hech nimaga. Jayku mayli, ojizlik qildi. Sen menga suyanchiq bo'lasan deb o'ylovdim. Lekin bugun hammasi tamam bo'ldi. Hammamizni yuzimizga oyoq bosding. Jagdish, to'xta Jagdish. Jagdish. Oyi, Jay amaki bilan Jagdish amaki qayoqqa ketishdi? Hech qayoqqa. Hali qaytib kelishadi. Bolaga yolg'on gapirma. O'm o'g'lim. Bu uy poydevori juda baquvvat. Jay bilan Jagdish albatta qaytishadi. Shu uyda yashasak qaytishadi-da, oyi. Bu nima deganing? Bu uy endi shaharma xotiraniki. Nima? Jayni o'xshiga deb olgan pullarni qaytara olmadim. Shuning uchun u uyimizni o'zining nomiga o'tkazib oldi. Barcha xursandchiliklarni biz bilan baham ko'rardingiz. Shunday katta tashvish ichingizga qanday sig'di? Chunki bu o'm hech kimga ozor berishni xohlamaydi. Bunchalik ezilma bo'lam. Peshonamizdagini ko'rarmiz. Bu uyni qachon bo'shatishimiz kerak? Ertaga ertalab. Keyin qayerga boramiz? Rita, turmushga chiqqan uku, qo'y hayotini o'zi belgilasin. Bir marta belgiladi erga tegib. Oyi, iltimos, Jayga tekkanimdan juda xursandman. Qo'yil, unda men ham xursandman. Oyi, hech ham o'zgarmaydi-da, qiz. Bo'la qoling, yeri, kech qoling. Ketyapman. Xayr, qiz. Xayr. Xayr, oyijon, yaxshi yetib olinglar. To'g'ri, boshida bu loyiha bizga ma'qul kelgani uchun sizga murojaat qilgandik. Lekin bilasizmi, keyin bir ikkita muammolar chiqib qoldi. Janob Kartin. Lekin boshida bunday gap yo'q edi-yu. Bu muammolar keyin chiqdi desak ham bo'ladi. Bu texnik muammolar. Siz tezlikni quvvat haqida o'ylab ko'rishingiz kerak. Nasihatingiz uchun rahmat. Hindlar hindligicha qoladi-da. Albatta rozi bo'lmadim, Nito. Men ular bilan ishlashga roziman, lekin men yaratgan loyihaga ular xo'jayin bo'lisharmish. Siz, lekin menga aytingchi, bundan keyin nima qilmoqchisiz? Yana bir marta o'ylab ko'ring, Jay. Xato qilmayapsizmikan? Juda katta xato qilyapti. Yana Hindistonga qaytib borib, o'makani haqqim o'zimizni nohaq ekanligimizni isbotlamoqchi bo'lyapsizmi? Men Hindistonga qaytib ketaman demayapman. Bangalor shahri.
Bangalore'ga bekorga kelmadim. Bu o'rta miyona shahar. Mumbaydagi rivojlanib ham ketmagan. Bizni satnaga o'xshab qolaganmiz. Hozircha pizza tarqatib turaman. Bir kun kelib, o'zimni biznes markazim ham bo'ladi. Demak, men iloji boricha tezroq ish topishim kerak. Ha, bir kompyuter kompaniyasi bilan sen haqingda gaplashdim. Ular bizga tez-tez buyurtma berib turishadi. Ular bilan qachon uchrasam bo'ladi? Kechqurun. Ular ko'pincha soat 10 dan keyin ish boshlashadi. Rahmat. Ey og'ayni, to'ppo tur. G4lar. Sen haqingda ko'p eshitganman. Mumbai universitetini serveriga kirish o'zi bo'lmaydi. Yomon bola. Yaxshi ishga qo'l uribsan. Ishimizni mazaligini aytmaysanmi? Hey, bo'ldi qilinglar. Biz bank serveriga kiryapmiz. To'rtovimizdan kim apply olsa, pulli yarmini oladi. Tushunarlimi? Qolgani bizniki. G4lar. Demak, professional hacker ekansizlar-da. O'zing kimsan? O'yinchoqlar hakerimi? Gapga quloq sol, yigitcha. Biz o'g'ri bo'lsak, sen ham o'g'risan. Yaramas hakeri. Bobojon, nimaga uyimizni tashlab bu yerga keldik? O'g'lim, u uyimiz juda katta edi. Biz bo'lsa kamchiligimiz, uyga qarashga qiynalib ketardik. Bobojon, menga bu uy yoqmayapti. Aisha xohlasang, arnaqni olib 5-6 kunda delikda turib kel. Axir u ta'tildaku. Joy bilan Jagdishni o'zingizdan uzoqlashtirdingiz. Endi biz ham ketaylikmi? Men hech qayerga ketmayman. Men sizga shikoyatim ham yo'q, o'm. Men har qanday qiyinchilik ichidashim mumkin. Lekin sizni bu holatda ko'rish menga juda ham og'ir bo'lyapti. Dada, men tayyorman. Yur o'g'lim. Xayr, Asalim. Dada, qayoqqa ketyapmiz? Ramprasad amakiniki. Sir, keling. Yo'l bering. Qari bo'linglar. Chetga o'tinglar. Ketdik, tezroq. Qayqaringlar, chetga o'tinglar. Yuringlar, tezroq yuringlar. Chetga o'ting. Bu yerga kirish mumkin emas. Ramprasad. Qo'yvorlaring meni, u meni taniydi. Madaniyat vazirligidan qo'ng'iroq qilishyapti. Vazirning o'g'lini bitiruv oqshom ekan, borib bir-ikkita qo'shiq aytib berishim kerak. Gapiring, nimaga? Ramprasad. O'zing bilasan, men shekhar bilan... Eshitdim, unda ketibsiz. Men bir albom chiqaryotgandim. Juda zo'r, qoyil, judayam yaxshi. Qo'shiqlarni sen aytsan degandim. Men? Ha? Men qanday qilib aytaman, bilasiz-ku. Shekhar bilan 5 yilga shartnoma tuzganman, uni buzolmayman. Menga yordaming kerak bo'lib qoldi. Men hozir qo'shiq yozaman. Ko'p gapirishim mumkin emas, keyin ovozim ishdan qolishi mumkin. Mayli, ko'rishguncha. Ketdik. Qani, hamma tayyormi? Boshladik. Men senga faqat ovqat bilan boshpana bera olaman, xolos. Menga boshqa narsaning keragi ham yo'q. Bu nimasi, Jay? O'zlarimga ishonmayapman. Nitu. Bu bir necha kunga xolos. Bilmay qoldim. Siz yo jinni bo'lsiz, yoki men sizni jinnilarcha sevarkanman. Bunday bo'lishi mumkin emas, Jay. Lekin sen ham jinni emassan. Men ham. Sen meni hayotimsan. Men umr yo'ldoshimsan. Men sensiz hech kimman. Sen menga ishonding. Men sendan minnatdorman. Rahmat. Seni sevaman. Sevaman. Jay, iltimos. Jay, iltimos. Iltimos. Nima qilyapsiz? Bo'ldi. Juda ham yaxshi ko'raman. Sizni yaxshi ko'raman. Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Voy, kechirasiz.
یه ممل میگده تویرم پیتزا آشخانه سیشتر سلام شو البته 68 دیدیز مو؟ ادرسیز یاز والی بو بویرتمنی مینا باره من خد شون اولی اوزما باره من تبریکلیمز مباره بوست رحمت کتا رحمت رحمت کتا رحمت پیزا شیرگه مده؟ ها او یقه چقه ما؟ جناب شیرگه نوستم همه جای دم؟ ها رحمت یخشه یخشه آی جناب راو بارمسی سوزه؟ کرگنم نخورسم من ایشلرز بولیم کشنه سوزه؟ اکسیوز میسه قرمار سر منگه بر امکانیت برین من بنگالورگه سیزه شو کمپانی از دیشلی من دب کگم من اگر منی اشکه آسیلر آنچه فایدم تگده نمگه انسان شاشقالالی بلنمز بلکه مهنت اقل زکاوات بلن عبرو قزانده سر سیز حقیز ده گزیت الارده جوده کپو قیم من خیاتیز حق ده کپیشت کم من دایم سیزگی اخشش که حرکت قلم من من سیزدن فقط 100 سکوند وقت بیرشیزی ساری من شو وقتی جده قولم ده نمکرشن کرسته من التماس یخشه وقت کت رحمت سر من بر یانگی نرسه قیم من یو کش قلودم اوندن خالگی بلسمه او خاکرلرگی قرش قلنگن اونیشتش چون اونی چون بیت سخیمه قیم من خالگی خاکرلر دایم می یازگن سخیمه ده کمپیوتر ده اونگه برانتا خاکر کرال میده خالگی سر التماس منه شنیفسیز مه خالگی من اوزم خاکرمس مه 100 سکن تگه دیگی چه سر، التماس سانتوش شویر توختت تیز چکه من، 5 دقیقه ها آتا بوله کچه دی نمکل یفسلر اولم، مکتب نیم تشلدیم حاضر تاتل کو بدنگی هم تاتل ما ها اوم برگی شلمیت کم بول سگم دوستگیمز بار کو بزن ینگی اویومز کچکی نیکن ینگیزم کورمز اکن جم بولارا دده من فقط جم بول دیدم من نمت دیدم نگه من ارشاسید من سیز بازارده کش نسی کلامیسن همدن رد جاب نیشتیسن اونم از اوم جخلین چکن برنچ کورشم یعنی یاش بالگیه فلسفه اونز گرده ما میخور آقابت بایلیکتن افضل بولمیده اوم بروکنگ امریکا ده بیت دست بنگلور کتب قلده سی من یالگز سن دردین سینگی قچوندن بیر ایت من حاضر قیسه کیوکه بر برگی آقابت قلی اپده بز برگیمز اخیلمز بولرن بار کنولرده خروگ اپلر کو ها جانگینم کتی اپنم حاضر تانی بلن ارکیتکتر نالده کتی اپنیز گل مخار ویلس نورنده 5 یلدوزلی میخمان خانه کنمخ چیمز خیر ارنف خیر هر کنه حیاتمزده که پرچلنگن تقدرلرن برلشترمن دیب ارنمن ینگی حیات باشلشن ریجلشتر یپمن لیکن نمه قلعی همه سوی کارگی گیت یپده مینه بو ارنشلرم آلتی یاشلی اغلیم نیه تکلب کچه ما کچه دایدیب یورشم جانگه تگده ایتم کو کیکی میکس اولگن کیکی میکس اولگن جاننگلر بارینگلر مینگی فاتخه اوخیگنی کلدلریم گلر بکنه نمو چون تورت یل دمیر خوشکلاریز البومو چخمه یپده چونه بلش چون که گمز که کسا خب تورت یل آلدن
4 yıl oldun men yulduz edim. O'g'ri edim. Boshqalardan tayyor qo'shiqlarni o'g'irlab aytardim. Endi esa o'g'rimasman. Men uchun shu hayot tinchroq. Shuning uchun qo'shiq aytmayapman. Rahmat. Bu kishi taniqli qo'shiqchi va bastakor Keke Mix edi. Siz meni tabriklash uchun emas, balki yaramga tuz sepish uchun kelgansiz. Siz erishgan muvaffaqiyatlaring, mashhurliging, hayotdagi xatoing edi deyish uchun keldingizmi, a? Qani gapiring. Siz sababli men 4 yildan beri uyda o'tiribman. Boshqa hech narsa qila olmayman. O'limdan boshqa ish kelmaydi. Dada, pul mo'xar yo'lamizni suratdi. Uyda o'tirgani bilan qo'shiqchi ham o'lmaydi, san'ati ham. Men o'lganman. Qo'shiq ayta olmayman. Men yo'qman, tamom bo'lganman, tugaganman. Iltimos, keting, boring. Keting. Bu quruq vahima keke. Arnav. O'shanda seni ovozingga shubha qilmaganman. Bugun ham. O'g'irlik shu topgan shuhratingdan ortiqroq shuhratga faqat asl qo'shiqlar aytib erisha olasan. Hey, to'xtang, shoshmang, shoshmang, shoshmang. O'g'ri qo'shiqchi qanday qilib asl qo'shiqlarni ayta oladi, a? Qani aytingchi? Mana bu maqol esingda bo'lsin. Oyning 15 qorong'u, 15 yog'du bilan. Hoy, nima dediz? Arnav! Arnav! Men seni izlab yuribman. Shu yerdamiding? नहीं सारी उम्र
ساتھی گردش کا سفر دیتی ہے منزل کا پتا کانٹوں بھری مشکل ڈگر جینا کیا جیون سے ہار کے جینا کیا جیون سے ہار کے Um sohib, kaseta kompaniyasi ochibsizmi? Ha, ajay sohib. Bularni sotish uchun sizga bermoqchi edim. Sohib, lekin men yangi studiyalar mahsulotini sota olmayman. Keyin KKMX 4 yil oldin tugab bo'lgan. Chiqargan albomini nomi ham xunuk. Yashashdan ne foyda? Keyin shahar sohib eshitsa yaxshi bo'lmaydi. Um sohib, sizmi? Salom. Salomat bo'lsinlar. Tanimadingizmi? Tanidim. Qalbaki kasetalar chiqaruvchini unutib olarkanmi? Bu gapingiz to'g'ri. Bozorda Om KKMX bilan birgalikda kompaniya ochibdi. Kasetalarni sotib beradigan odam yo'qmiz degan gaplar yuritdi, lekin men sotib berishim mumkin. Om sohib, shu kungacha siz iymonli odamlarga ishonib keldingiz. Bir marta men iymonsizga ham ishoning. Ishonaman. Faqat qalbaki kaseta sotishni to'xtatsang. Um sohib, shunaqa halol odamligingizga besh ketaman-da. Sizdek pok odamni shartiga ko'nmay bo'larkanman. Tepamda xudo turibdi. Bugundan boshlab qalbaki kasetalarni sotishni tashladim. سلام یه قزم بر اوپای قلیس از داده یخش من قزم بزار قیر بسم یخشن ده جای قیر ده قزم اوله اشتله اخلت خونه سدم اوقت نو ازی قلیب سم این ده ارگل یب من دایه ایسزه افتا انگارینگه بر قرگین اول قنقه دینی و این ده قنقه سن Aftonga o'rganimi bo'pti. Ha, shunday qiz uvol bo'ldi. Qizim, nima deb ketasiz? Joy kelar. Yo'q qizim, vertolyotni olib ketgani. Yo'q qizim, biz tashlab. Mayli bo'lmasa. Voy xudoyim. Voy sharmanda. Voy shurim qursin. Dunyoda eng yangi, eng katta zo'r mashina yarataman deb da'vo qilgan odamni topgan joyi shu xona. Yo'lni bo'shating. Hozir. Bechora qizalog'im. Senga rahmim kelib ketyapti. Tushuntirsangiz-chi unga? Mayli. Xayr qizim. Kechirasiz. Hozir ketyapman. Yaxshi. O'tir. Voy xudoymi. Nega tushunmaysan axir? Qachongacha mana shu axlatxonada yashaymiz? Boshqa yaxshiroq joy qurib ketganmi? Sen doim zo'r sharoitlarda yashab kelganing uchun salgina qiyinchilikka ham chidolmayapsan. O'sha zo'r sharoitlarni uyimdagilar yaratib berishardi. Ha, ular menga ham yaratib berishmoqchi edi. Men emas, seni o'yladim. Meni o'ylagani sizga yaxshi emasmi? Bu qanaqa xudbinlik? Agar meni qat'iyatimni xudbinlik deydigan bo'lsang, bor. Bilganingni qil. Qilaman ham. Hammasi jonimga tegib ketdi. Sen meni tushunmayapsan. Tushunmayman ham. Bu axlatxonada ortiq yashamayman ham. Bu axlatxona emas, biz uyimiz. Siz emas, akkinizni gaplari. Yo'qol. Yo'qol.
Yaxshi gaplashamiz. Eshitaman. Alo, Shekhar Soham. Men Jayman, Amerikadan. Hajay, gapir. Omakan bormilar? Hozir yo'q. Shekhar Soham. Akam sizdan o'qishimga deb olgan pullarni men albatta qaytarib beraman. Alo. Alo. Qo'llarimizni ko'tardik. Nima? Uja, senga pitsa olib kelishdi. Yaxshi. Yaxshi, qizlar. Davom etinglar, qizlar. Hozir kelaman. 1 2 1 Qancha? Yaxshi. 1 Sizga tekin. Chaqqaro, qani? Men tekinga ish nima olmayman. Mendan hammi? Jack? Jack! Bu yerda nima qilyapsiz? Qanday qilib qoldingiz? Kutup durun hazır. Kimlerini almıştırıp olay? Kutup durun. Hey Chori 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 Hey O makamını boşları beni deyip uyattan egildi. Ertege boşlarını fakir bilen kotarıp yürüşleri için kolumdan kegençe hareket kılamam. Fakat şunda yine uyge kaytaman. İş öncüm komul. Siz bu yerga nima maqsadda kelgan bo'lsangiz, albatta o'sha maqsadga erishasiz. Bu gaplarim shunchaki gapdek tuyulsa ham, lekin men siz bilan birgaman. Ichki ishlar vaziri nima qilib bera oladi? Bu muammoni professional hacker yoki kuchli mutaxassisgina hal qiladi. Salom, janob Pillay bilan ko'rishmoqchi edim. Kechirasiz, sohib, ular yig'ilishdalar. Men ham o'sha yig'ilishga kelganman, iltimos. Tarona.tv. Eng yangi kinofilmlar olaman. Men faqat 100 sekundgina vaqtlarini olaman, iltimos, ularga qo'ng'iroq qiling. Ular meni taniydilar. Yaxshi. Shuncha malakali mutaxassislarimiz bo'la turib, saytimizni hakerlardan himoya qila olmayapmiz. Qani javob bering, nima uchun? Marhamat, keling yigitcha. Xo'sh, yigitcha, menga yordam bera olasizmi? Demak, 100 sekund ichida. Sir, kompyuteringizga o'tirsam maylimi? Rahmat. Okay. Yaxshi. Sekund. Software kompaniyasini pizza do'koni deb o'ylayapti shekilli. You sekund tugadi-chi? Men ham tugatdim. 100 sekund ichida bu sistema o'g'rilarni aniqlaydi va ularni tarmoqdan uzib qo'yadi. 100 sekund, janob Pillay. 100 sekund. Marhamat, tekshirib ko'rishingiz mumkin. Puja, ishonchim komil. Qanday ishga qo'l ursam, albatta ishim o'ngidan keladi.
Bir dakika. Niyat qiling. Nima? Niyat. Niyat qiling. Jagdish. Bugungi kun rosa omadli kun. Nima niyat qilsiz? Albatta ro'yobga chiqadi. Nima niyat qildingiz? Om akam bilan Jay akam nima niyat qilishgan bo'lsa, shunga erishsin. O'zingizgacha. Meni niyatim ham amalga oshdi. Bu o'sha gul birinchi uchrashganimizda bergandingiz. Rahmat. Asha xonim, katta rahmat. Muborak bo'lsin janob aka, muborak bo'lsin janobim. Asha Qo'nsli xonim ham bizni kompaniya uchun kuylashga rozi bo'ldilar. Juda zo'rku. Demak, deyarli hamma xonandalar biz bilan. Alka Yagnik, Udit Narayan, Sonu Nigam, Sonita Rao, Alisha Chinay va nihoyat Asha Qo'nsli xonim. Hammasi janoblar, hammasi. Om sohib. Shekharga bundan ortiq zarba bo'ladimi? Adabini berish mana bunaqa bo'pti. To'g'ri. Bo'pladik. Rahmon. Agar g'olibik nashidasini surmoqchi bo'lsang, uni birovlarni mag'lubiyati bilan hech qachon solishtirma. Lekin shunday odamdan, ya'ni uyingizni tortib olgan Keke. Men ortga qaramaslikka qaror qildim. Guptaji. Xonandalarga aytib qo'ying. Kompaniyaga tushgan foydani 25% xonandalarga beriladi. Xo'p, sir. Aqlli odam. Surpriz, surpriz. Ofarin, ofarin. Sizlarni tabriklash uchun keldim, do'stlar. Lekin yolg'on gapirmayman. Sizlarni ancha qiynab ham qo'ydim. Men ham odamman, og'ayni. Alo? Kavita Krishnamurti xonim so'rayaptilar. Um sohib, Kavita Krishnamurti xonim. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Keyinroq qo'ng'iroq qilarkanlar. Meni kompaniyamda ishlagan, menga do'st bo'lgan, ukalarni o'qitish uchun pul so'rab yurgan odam, men qilib yurgan ishni qilib, menga ziyon yetkazib yursa, meni oyog'imga bolta ursa. Guptaji, eng kulgilisi, hamisha oqibat haqida bong urib, mehr muhabbat boylikdan yuqori turadi deguvchi odamni ahvolini qarang, qarang, sharmandalar chekkukasidan ham ayrildi. Ikkiga kim bo'lib chiqdi? Oqibatsiz, yolg'onchi, xudbin. Gapim to'g'rimi? Rahmon sohib, to'g'rimi yo'qmi? Nima deysan, om?
Doğru mu deyip benden soru yapsam mı? Doğru gelbine aitiş için. Aldın onu eşit oladıgın, adam topuş gerek. Hakikat şu ki, mehir akıbat, dostluk degen sözler senge umuman begona. Sen fakat boylukni bilasan xolos, çünkü sen insan kıyafasiga qo'g'irchoqsan. Hakikat şu ki, biz gibi insanlar hayotning har qanday vaziyatida, har qanday vaqtda yangitdan hayot boshlay olamiz, çünkü biz o'zimizni aldolmaymiz. Lekin sen kabilar yolg'onsiz bir kun ham yasholmaydilar. Sen o'zingdan qo'rqasan. Omadsizlikdan qo'rqasan shekhar. Yana bir haqiqat shuki, ukalarim doim qalbimda. Bizni qondoshligimizgina bog'lab turmaydi. Omjay jangdishni qalban bog'lovchi tuyg'ular, bu mehr, muhabbat, oqibat va tarbiya. Seni bu balandparvoz gaplaringni bir tiyin qilaman. Pulimni qudratini ana endi men senga ko'rsatib qo'yaman. Sen bu tarsakini Shekhar Malhotra'nın nafsoniyatiga tushirding. Endi Saraswati audio studiyangu, Gulmahor villang bilan xayrlashaver. Muqaddas tuyg'ularga ko'milgan bu ibodatxonalaringni kim ochdi bozorda sotaman. Bu mening va'dam. Ramani, kim ochdi savdosi haqida e'lon bering. Xo'p, sir. Saraswati audio studiyasini kumpaya-kun qilaman. Umbatrani ko'chada sarson qilaman. Janob Ramani, kasetalarimiz narxlarini tushiring. 25 rubl qiling. Bizni pulimiz bor, uni esa hech vaqosi yo'q. Tushunyapsizmi? Mayli, tekinga ketsa ham mayli, tushunarlimi? Nima qilib bo'lsa ham uni bozorini kasotga uchrating. Zo'r bo'ldi! Zo'r! Barakallo! Chiqdi, bo'ldi! Va nihoyat! Qo'yilman, og'ayni! Orzuyimga erishdim! Arzuyum geliştim. Yaşa var oğlum. Bereket op oğlum, yaşa. Amalga, amalga hoşta arzu izgi yettiz. Yürü kirelik. Bu Jay Batra, bu en tezgürar maşine yarattı. Salam. Bunun arka 2 milyon. Etirazlar yok mu? Demek yo hangiz narxi 2 milyon dolar. Sinashga tayyormisiz? Ha, sinab ko'rsatishga tayyorman. Mashinani qanday nomladingiz? Made in India. Rahmat. Mashinangizga gap yo'q. Zo'r. Hello? Alo? Shekhar sohib, men Jayman. Hindistonga qaytyapman. Oma kam olgan hamma qarzlarni qaytarish uchun. Hindistonga albatta qayt, Jay. Lekin pullarimni qaytarish uchun emas. Gulmahor villangni qaytarib olish uchun. Nilam uylarni kim ochdi savdosiga qo'ydim. Alo. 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 Shekhar sohib, alo. Kali ghaneri raat mein chandni khil jayegi tujhe andheron mein kahin roshni mil jayegi rehta nahi sari umar saathi ye gardish ka safar देती है मंजिल का पता कांटों भरी मुश्किल डगर क्यों सब नेगे ओ मक्याम खा मनासन में अंदर यशर दिला अपनी मैंने लड़के बेगो ना मस मार को सोचा नहीं मगे आइत मार दिला क्यों सब आखरू लड़के दमोर नी दे दमे दिला रू Dadam orni dediler. Nega mendan o'zlarini olib qochdilar? Nima uchun? Aka.
Axir men sizni Jagdish esmanku. Sizni Jagdish esman. Jay. Thanks. Rahmat. Aldik. Men senga bir gapni aytmoqchiman. Men loyihamni bir avtomobil kompaniyasiga sotdim. 2 million dollarga. Voy xudoyim. Voy xudoyim. Qani tu? Bu juda zo'rku. Jay, vaqt. Nega bunday qilganimni so'ramaysanmi? Men uchun. Haligi, ya'ni biz uchun, bizning kelajagimiz uchun. Qani tu? Bizning kelajagimiz esa Hindistonda. Hindistonda? Nitu. Uyimizni kim ochdi savdosida sotishmoqchi. Shuning uchun men Hindistonga ketaman. Men bilan birga ketasanmi? Iltimos. Nitu. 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 Jay. Do'stligimiz abadiy bo'lib qoladi. Xayr. Xayr. Diqqat. Mumbai shahriga uchuvchi yo'lovchilarni samolyot kechiklari. Rahmat sir. Hammasi joyida. Nitu, sen irodasiz, maqsadsiz yigitga turmushga chiqishni xohlamasding. Bilaman. Sen doim oldingi intilgansan. Lekin endi nima qilyapsan? Jay obro'li yigit. Uni umidsizlantirmoqchimisan? Maqsadsiz, ishonchsiz kimsaga aylantirmoqchimisan? Quloq sol qizim. Umr yo'ldoshini tushunmagan odam o'zini hamisha yolg'iz sezadi. Nima? Sen bir umr yolg'iz qolishni xohlaysanmi? Nimaga yolg'iz bo'larkan? Biz bormiz-ku u bilan. O'char. Nima? O'char dedim. Mumbayga yo'l olayotgan janob Jay Patra, iltimos ma'lumotnoma xizmati oldiga keling. Jay. Beta. O'g'lim. Beta, o'g'lim, mashinalar qurishni bilasan. Hayot qurishni ham o'rgan. Hayot atalmish mashinani bir inson boshqara olmaydi. İki kişi boşkarış gerek. Rahmat Jagdish. Sifat bo'limi o'rganib chiqishi bilan baholash boshqarmasiga yuboramiz. Yaxshimi? Rahmat sir. Unga biror nom qo'ydingmi? Ha sir. Nima? Om. Pul topish osonmi, Stanya? Ayniqsa hozirgi zamonda. Aksincha, hozirgi zamonda pul topish oson. Pul topish uchun mehnat qilish shart emas. Miyani ishlatsang bo'ldi.
Bu uchala aka-ukalarda gap ko'p. Agar ular pul topishsa-chi? Fikrimni o'zgartiraman. Villa meni nomimda. Uni 20 millionga sotamanmi yoki 200 milliongami? Bu meni ishim. Zo'rsiz-ku, ha? Rahmat. Iroziz bergan aqlsiz oyi. O'g'lim, dadayni o'limidan keyin hech ham ular bilan ruhan birlasha olmadim. Nazarimda agar men shu uyda jon bersam, dadang bilan ruhan uchrashadigandayman. Shunday bo'lishi mumkinmikin, o'g'lim? Albatta bo'lishi mumkin. Hammasi yaxshi bo'ladi, oyi. Yuri. Keke. Ha, gapiring Mumsoh. Saraswati audio studiyamizda qancha pul bor? Taxminan 65 million. Yaxshi. Mayli. Xayrli tun. Xayrli tun. Do'stlar, kim ochdi savdosiga xush kelibsiz. Gulmohar villasi Juhu qirg'og'ida go'yo changalzor orasida misoli bir ochilib turgan gul. Bugun pulning qudrati bilan yaratganning bu go'zal maskani sizniki bo'lishi mumkin. 1942 yilda pokistonlik qochoq Satya Prakash Batra bor yo'g'i 25 rupiyaga bu yerni sotib olgandi. Birinchi narxni men ham 25 mingdan boshlamoqchiman. Keling, janob Ramani, savdoni boshlang. Gulmohar villasi savdosini. Bir daqiqa. Kalta bin janob Shekhar Malhotra, farosatsizlarcha bu villani narxini e'lon qildi. Hech kim bu villaning qadr qiymati qanchaligini mendan yaxshiroq bilmaydi. Ha. 50 milyon. 50 milyon. 50 milyon 1, 50 milyon 2. 55 milyon. 55 milyon 1. 60 milyon. 60 milyon 1. 60 milyon 2. 65 milyon. 65 milyon. 65 milyon 1. 65 milyon 2. 70 milyon. 70 milyon. Xo'sh, janob Ombatra. Mening kalta fahmligim oldida sening ham imkoniyatlaring kuchayib ketdimi? Agar narxni ko'tara olmaydigan bo'lsang, nima qilib turibsan? Jo'na. Jo'na. 70 milyon 1. 70 milyon 2. 75 milyon. Aka, sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman. Qaytdingmi, Jay? Jayni qaytishi aniq edi, aka. Kechiring, biroz kech qoldim. Yo'q. Kechamda. Kechamda, Jay. Yosharib ketibsiz. Sen esa ozib ketibsan. Men? Oyim pishirgan ovqatlar yo'qda. Balki shuning uchundir. Ha. Oyim yaxshimlar. Oyim? Oyim yaxshilar. Ular uyimizni kim ochdi savdosida sotilayotganini bilmaydilar. Yaxshi. 100 million.
100 million. 100 million bir. 100 million ikki. 110 million. 110 million. 110 million bir. 110 million ikki. 115 million. 115 million bir. 115 million ikki. 120 million. 120 million. Jay, shuncha pulni qayoqdan olding? O'zim orzu qilgan mashinaning loyihasini 2 millionga sotdim. Sen o'z orzuingdagi mashinani sotib, uyimizni saqlab qolgani keldingmi? 120 million bir. Orzu bilan haqiqat o'rtasidagi farqni 25 million. Endi bildim. 125 million. 125 million bir. 125 million ikki. 130 million. 130 million. 130 million bir. 130 million ikki. 140 million. 140 million u bir rupiya. Joda qaror. 140 million u bir rupiya. 140 million u bir rupiya. 140 million u bir rupiya ikki. 145 million. 145 million. Jay aka. 155 million. Xuddi mumbayliklardek bo'lib ketibsiz-ku. 155 million. 155 million bir. 155 million ikki. 160. Sizni ham xok poyizga boshlagim kelyapti. 160 million. 160 million bir. 160 million ikki. 170 million. 170 million. 170 million bir. 170 million ikki. 200 million. 200 million. 200 million bir. 200 million ikki. 200 million uch. Tabriklayman janob Sabarval. Rahmat. Lekin siz uchun yana bir sovg'amiz bor. Bu villaning hujjatlarini uyning asl bekasi qo'lidan olishingizni istaymiz. U kishi Sarasvati Batra xonim. Oyjon, bizni kechiring. Uchalamiz bir bo'lib ham uyimizni saqlab qola olmadik. Meni kechiring xonim. Shu yo'l menga ma'qul tuyuldi. Bu dunyoda xoh u inson bo'lsin, xoh uy bo'lsin, bir kun kelib yer yuzini tark etadi. Aslo yo'qolmay, abadiy qoladigan narsa bu mehr, muhabbatdir. Bu muhabbatni men hozir o'g'illarimni ko'zida ko'ryapman. Mening uch o'g'lim. Ular o'rtasidagi mehr, muhabbat
fikrimge bir misaldir. Bugün men uyumdan ayrılmadım. Belki o'z uyumge ega bo'ldim. Shakar, bu qog'oz parchalarida mening uyum yo'q. Mening uyum ana. Da, uch o'g'lim turgan joy mening uyum bo'ladi. Ular o'zgalar uchun uchta bo'lishi mumkin. Ammo men uchun ular bitta. Ha, ular bitta. Om Jay Jagdish. Mr. Sabarwal. Janob Sabarwal, uyni hujjatlarini Saraswati Batra xonimning qo'llaridan oling. Javob, siz hujjatlarni haqiqiy uy egasidan olishimni istagan ekansiz. Men ham hujjatlarni haqiqiy xaridor olishni istardim. Bu nima deganingiz? Asl xaridor siz emasmisiz? Yo'q. Men faqat ular nomidan narx e'lon qildim. Unda asl xaridor kim? Janob Jagdish Batra. Sen shuncha pulni qayerdan olding? Buni men aytaman. Men Narayan Pillaiman. CEO of Technologies Limited kompaniyasidan. Janob Jagdish Batra kompyuterdagi hakerlardan himoya sistemasini ishlab chiqdi. Nomi O'm. Ularning shartlari bo'yicha kimoshdi savdosida uy qanchaga baholansa, sistemaning narxi ham shuncha bo'ladi. Demak, janob Jagdish Batra, o'm sistemangiz bizniki bo'ldi. Uy esa sizniki. Bilardim. Bir kunmas bir kun meni yomon o'g'itlarim o'z meyvasini berishini bilardim. Akajon. Hammangizga omad yor bo'lsin. Om to'g'ri gapirgan ekan. Oyijon, umring uzoq bo'lsin. Mehr muhabbat boylikdan kuchli ekan. Sizni sevaman, Tanya. Om aka. Ha? Men hindi tilini unchalik bilmayman. Achilarcha o'yinqaroq bola ertalab ketib, shom bo'yiga qaysi uni bolalikka yuvishar ekan. Nima deyishar ekan? Nito. Film Cinema Market kompaniyasida dublyaj qilindi. Tarjimon Ahmadjon Qosimov. Dublyajda artistlardan Oybarchin Bakirova, Hojakbar Komilov, Gulchehra Nosirova, Shomahmud Shorasulov, Dildora Rustamova, Sobirjon Rahimjonov, Faxriddin Shamsimatov, Ulug'bek Qodirov, Qobiljon Asqarov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Komil